Film real voqealar asosida suratga olingan. Bu men Aleks Deniluk. Bular esa ota-onam, janob va xonim Deniluklar. Biz Ukrainadan yaxshi hayot izlab yo'lga chiqqandik. Kanadaga xush kelibsiz. Rahmat. Katta shaharda yashash qimmatli qildi, shuning uchun Londonga borib qoldik. Ontariodagi. Albatta, aksariyat optimist muhojirlar singari bizga qimmatli qiladigan uy topdik. İşlarimiz yaxshi ketmayotgandi. Hech narsa chiqmaydi. Yaxshi bo'ladi. Sen ham, men ham ishlamayapmiz. Ota-onam ko'p janjallashadigan bo'lib qolishdi. Oxiri bir rus tanishimiz onamga bankdan hisobchi yordamchi lavozimini topib berdi. Iltimos, xabaringizni qoldiring. Janob va xonim Deniluk, kreditingiz xarajatlari haqida gaplashishimiz kerak, qo'ng'iroq qiling. Qachon ovqatlanamiz? Hech narsaga tegmi? Otamning ishi yurishmasdi. U harakat qilsa-da, odamlar unga ishonmasdi. Shuning uchun ham nochorgina yashardik. Onamning topgan puli to'lovlarga ketardi. Mening do'stlarim ham yo'q edi, onamning kompyuterdan boshqa. U bilan vaqtimizni chog' o'tkazardik. Internetda, forumlar, chatlarda turli notanish ma'lumotlarga to'la saytlar va bir talay imkoniyatlar haqida gapiryapman. Menimcha, shu tufayli ham institutga kirishga ahd qildim. Men Steve Jobs va Bill Gatesdan o'rnak olib, bir kuni dunyoni yaxshi tomonga o'zgartirishni istardim. Baxtimgami yoki aksincha, o'qishim uchun o'zim pul topishim kerakligini erta tushunib qoldim. Mening birinchi dollarim. Avvalgi kriker bo'lib ishladim. Sayt trafikni oshirish uchun bitta saytga yana va yana kiraverardim. Zerikarli-yu, lekin oson ish edi. 30 ta krik uchun 20 dollar olardim. To'g'ri, ko'p emas. Ammo hamma katta narsalar kichikdan boshlanadi. Vaqt o'tib borardi. Men dunyo qanday tuzilganligiga qiziqardim. Ayniqsa moliya dunyosi. Internet turli bank tizimi va moliyaviy tangliklar hamda tizimning zaifligi va o'zgartirishlar kerakligi haqida ma'lumotlarga to'la edi. Ammo shunday narsalar borki, hech qachon o'zgarmaydi. Bu kimin bo'lsa, menga ochiq aytib qo'ya qol. Shu yerga kelishga ahd qilib, bizni ham olib kelganingda nima o'ylading? Biz bu yerga mana shunday ulg'aydim. Tushunib turganingizdek, hayotim yaxshi bo'lmagan. Ammo hali hammasi o'zgarishga umid qilardim. Oddiy qahva bering. Kecha davlat bank tizimiga bir qator hujumlar uyushtirildi. Bunda dark weblar ayblanmoqda. Bu Z nomli hacker boshchiligidagi tizimli jinoiy guruh. U xalqaro jinoyatchi bo'lib, butun dunyo bo'ylab o'nlab jinoiy ishlarda ishtirok etgan. Aynan mana shu tasvirlardan bu ishga dark webning aloqasi borligi ma'lum bo'ldi. Biz dark webchilarmiz. Bu dunyo deganlari bizni tahqirlashiga jimgina qarab tura olmaymiz. Buning uchun haq to'lashlarga majbur qilamiz. Bu hali boshlanishi. Keyingi yangilik. Bu hujumlar tufayli fond bozorining barqarorligi yo'qoldi. Oyi, men keldim. Oyi? Oyi? Nima bo'ldi? Nima? Qisqartirish haqida bildirish xati. Bu muammo emas. Albatta boshqa ish topasiz. Bu bankda ipotekamiz bor. Endi ishsiz bo'lganim uchun muntazam to'lay olmasligimni bilishadi. Endi uysiz qolamiz. Mayli, dadam nima dedilar? Dadang hali uxlayapti.
Oya. Bu nima? Pullar. Bir iki oyga yetadi. Keyin esa yana ishlab topaman. Qayerdan olding? O'g'irladingmi? Yo'q, o'g'irlamadim. O'qishim uchun yig'ayotgandim. Qanday qilib bizga buni aytmagandingku? Qayerdan olding? Buning ahamiyati yo'q. Asosiysi uyimizni saqlab qolamiz. Ularni ololmayman. O'qishing nima bo'ladi? Oyi, iltimos, endi yosh bo'lamasman. Ish topishim, yana pul yig'ishim mumkin. Iltimos. Shularni oling. Dadangga nima deyman? To'g'risini ayting. Miyamda turli xayollar charx urardi. Nimaga, nima sababdan? Oyimni ishdan haydagan bankdan nafratlanardim. Shunday yo'l tutishlarga sababi bormi, yo'qmi, menga baribir edi. Men bu pullarni ko'p yillar davomida yiqqandim. O'qishga hujjatlarni topshirgandim. Endi barchasini yo'qotib qo'yishdan qo'rqardim. Hammasini boshdan boshlashim kerak edi. Vaqt esa juda oz qolgan. Zudlik bilan pul topishim kerak edi, ammo internetda firibgarlar ko'p. Uyda ishlash oyiga 5000 dollar. Keyin bir nima esimga tushdi. Dark web yangiliklarda ko'p gapirilayotgan hakerlar guruhi edi. Ularning saytini yopib qo'yishmaganiga hayron qoldim. Bir qarashda hammasi oson ko'rinardi. Akkaunt ochasan va kirasan. Ammo haqiqiy ruxsatni olish biroz mushkulroq ekan. Minimal darajang bo'lishi kerak, askar. Askar? Sizga qo'shilmoqchiman. Qanday qilib askar bo'lish mumkin? Agar nimani izlayotganingni bilsang, seni taklif qilishadi. Taklifnomani qanday olsam bo'ladi? Tavsiyanoma bilan yoki nimaga qodirligini ko'rsat. Masalan, noqonuniy biror nimani o'g'irlash. Men guruhga shunday kirishim mumkin edi. Men uchun bu qiyin ish emasdi, ammo bir qurbon topish kerak bo'lardi. Shunda bir odam xayolimga keldi. Maktabimizda bir bola bor, anchadan beri jig'imga tegardi. Randy Beagle. Keyingi safar qayerga ketayotganimga e'tibor ber. Nima qilyapsan? Nima deding, Dostoyevskiy? O'z tengini top dedi. Yur, chiqasanmi? Yur. Hali uchrashamiz. Lapashang. Ahmoq. Men mayda juda sotadigan sayt ochdim va Randy qo'lga tushdi. U otasining pulga to'la kredit kartasidan foydalandi. Dada, kredit kartangizni olsam aylimi? Ha. Men bu ishim haqida dark webga yozdim. Darhol ulardan biri javob berdi. Yordam kerakmi? Pul topishga yordam bera olasanmi? Qoidalarni o'qi. Agar qo'lga tushsang, o'zing javob berasan. Tushundim. Xo'sh, yordam berasanmi? Askar statusi. Roosevelt degan yigit menga askar darajasini berdi. Aslida bu bir ish edi. Soliq to'lanadigan haqiqiy savdo. Undagi narxlar arzonroq bo'lgani uchun xaridor tez topilardi. Birinchi marta menga o'yin o'ynaydigan ajoyib noutlarni yuborishdi. Ularni sotishim kerak edi. Unga darhol xaridor topila qoldi. U shahar chekasida yashovchi yigit edi. U pul tikib o'ynardi. Aslida menga buning farqi yo'q bo'lib, asosiysi unda menga kerak bo'lgan pullar borligi. Hech qachon bir martada yoq shuncha pul ishlamagandim. Roosevelt'ga uning ulushini jo'natdim-da o'zimga tuzuqroq nota oldim. Qisqasi ishga tushib ketdim. Ishim menga yoqardi. Judayam. Roosevelt menga buyumlar yuborar, men esa sotardim. Keyin pulni bo'lishardik. Bu oddiy narsalar edi. Telefonlar, taqinchoqlar, soat va noutbuklar. Yengil savdo, oson topilgan pullar. Pul topishning boshqa yo'llari ham bor edi. Forumda tizimi zaif bo'lgan kompaniyalar e'lon qilinardi. Ularning tizimiga osongina buzib kirish mumkin. Ammo men haddimdan oshmay dedim. Biroq ular sug'urtalangan bo'ladi. Shuning uchun talofat ko'rishim amri mahol. Bir nechta 100 ta kredit kartalarini skanerlab, Dark Web'da sotib yubordim. 3000 beraman. Ularning narxi 7000. Unday bo'lsa omad. Bu kartalardan o'zim foydalanishim mumkin, ammo ularga ID kerak edi. Shuning uchun boriga baraka dedim. Yaxshi, roziman, pulni jo'nat. 30 mingni 4 yil davomida yiqqandim. Endi esa bunga atigi 4 hafta ketdi. Men tayyor edim.
yetib olgach qo'ng'iroq qilaman. O'zingni ehtiyot qil. Ha. Mayli. Har oy pul yuborib turaman, shuning uchun bir-biringizga e'tiborli bo'ling. Avaylang. Iltimos, xo'pmi? Men ota uyimdan katta shaharga qarab yo'l oldim. Bilmadim, bu qarorim to'g'rimidi yoki yo'q, ammo orqaga yo'l qolmagandi. Torontoga xush kelibsiz. Biz sizni kutayotgandik. Toronto menga yoqardi. Hammasi shunday katta ediki. Yangi uyingizga xush kelibsiz, janob Soyer. Bino ertayu kech qo'riqlanadi. Tomda maydoncha bor. Yuk tashuvchi lift ham bor. Hamma texnikalar temir panellardan. Plastik romlar. Mavze rivojlanishda davom etyapti. Bundan yaxshirog'ini topa olmaysiz. Savollaringiz bormi? Internet masalasi qanday? Afsuski pul to'lashga kechikdim. Universitetdagilar yanvardan boshlab o'qishi mumkinligini aytishdi. Demak, yashashim uchun mablag' topishim kerak. Roosevelt bilan yomon ishlamasdim. U mening bosqichimni ko'tarib qo'ydi. Endi kredit raqamlari va buyumlarning pasportlarini olish imkonim bor edi. St. George. Men jo'natma kutayotgandim. Yaxshi, hozir qarab ko'raman. Ha, shu bo'lsa kerak. Xo'sh, bu yerga imzo qo'y. Mana. Marhamat, janob Münhausen. Rahmat. Xitoy mavzesi, iltimos. Ammo hammasi oson emasdi. Torontoda bularni sota olmasdim. Politsiyachilar juda ko'p edi, shuning uchun lombard va zargarlik do'konlarini aylanishga qaror qildim. Ingliz tilida gaplashasiz, to'g'rimi? Soatlarim bor edi. Mana, tushundingizmi? Men ularni sotmoqchiman. Ularni olasizmi? Ular haqiqiy, tushunyapsizmi? 15 ming dollar. Sizga esa 10 mingga beraman. Xo'pmi? 10 ming dedi. On ming. Hoy, to'xta. Salom. Xo'sh, xizmat. Bu yerda 3 kun avval xarid qilingan deb yozilgan. Nega uni sotmoqchisan? Shunchaki ular menga kerak emas. Unda qaytarib ber. Ilojim yo'q, kredit kartamni yo'qotib qo'yganman.
Uni tiklash mumkin? Bu qayta sotib pul yo'qotishdan yaxshiroq-ku. To'g'rimi? Siz ularni olasizmi yoki yo'qmi? Hop, yaxshi. Janob Münhausen. Menga pasport ro'yxatdagi manzilingiz kerak. Bera olasizmi? Keyin esa bular o'g'irlamaganligi haqidagi qog'ozlarni imzolash lozim. So'ng sizning arizangizni ko'rib chiqamiz va to'g'ri kelsa qaytib kelasiz, biz ularni olamiz. Tushunarlimi? Shularsiz ish bitmaydimi? Narxini yana 1000 ga tushiraman. Aniq qoidalarimiz bor. Unda mayli, o'zimda qolgani yaxshi. Ha, albatta. Mayli. Bo'pti. Omadsiz kunmi? Biz tanishmizmi? Ismim Say. Shunchaki soatlar haqida bilmoqchi edim. Soatlar? Yo, shoshma. Men politsiyachi emasman. Shunchaki soat sotib olmoqchiman. Xo'sh, nimani bilmoqchisan? Quloq sol. Istasang, hammasini 5000 ga olishim mumkin. Men ahmoq emasman. 30000. Yetdi. 30000. Bilasanmi? O'sha yerga boraman-da. Ularni 30000 ga sotaman. Ustiga 30%imni ham qo'yaman. Lekin menga pullar bugunoq kerak. Aks holda soatlar seniki. Ular o'g'irlangan-ku, to'g'rimi? Hech narsa yo'qotmaysan. Mayli. Kelishdikmi? Ha, yura qol. Yo, to'xta, u yerga yolg'iz boraman. Xo'pmi? Hey, Christopher, qara kim keldi? Ishlar qalay, do'stim? Jinursan. Ablah. Buncha qo'polsan? Qani men bilan yurchi. U yerda nima bo'ldi? Nima? Aytgandim shekilli. Yo'q, yo'qolib qolding. Ha? Orqa eshikdan chiqdim. Mana shula. Bunday demaganding. Nima bu? 24500. 20 taliklarda. Nima? 50 taliklarni uzoq tutish kerak edi. Sen soatlarini 35 mingga pulladingmi? Qog'oz ichida. Bilasanmi, sen qimmat soatli boyvachcha talabaga ham, o'g'riga ham o'xshamaysan. O'ylab o'yimga yeta olmayapman. Kim bo'ldi bu yigitcha, a? Buni qanday eplading? Bu soatlarni qayerdan olganingni aytsang, men ham aytaman. Hay, ovora bo'lma, hammasi shu yerda. Ont ichaman. Mayla. Shu tariqa sayni uchratdim. Har bir xaridorga o'zgacha yondashish kerak. To'g'ri, bu soddagina gap, lekin juda muhim. Agar biror gapni noto'g'ri aytib qo'ysang, senga ishonmay qo'yishadi. Ishonchni yo'qotish juda oson. Xo'sh, kimga kerak bu, aytchi? Shunday sharoitda ishlaysizmi? O'zingizni ayamas ekansiz-da. Bu ish uchun metindan bo'lish kerak. Siz jangchilarsiz. Bilasizmi, yana kim sizni shunday deb biladi? Rafiqalaringiz, o'g'illaringiz, qizlaringiz. Ularga tez-tez qo'ng'iroq qilib turishingiz kerak deb o'ylayman. Bundaylardan foydalanganmisiz? Bir qarang. Agar xaridor o'rniga o'zingni qo'yib ko'ra olsang, boyib ketasan. Gapimga ishonaver. Katta rahmat. Siz hibsga olindingiz. Ammo shunday odamlar ham borki, seni bozordan chiqarib yuborishi mumkin. Agar tilini topsang, qoldirish ham mumkin. Buni unutma.
Xo'sh, janoblar, bizda bir ajoyib narsa bor. Suyuq kristal ekran, USB, 20 metrli xotira tuzilmasi, elektron kompas, do'stlaringiz lol qolishi aniq. Xullas. Uni qayerdan o'g'irlading? Uni o'g'irlamadik. Soat zavodida bir tanishim ishlaydi. O'sha arzon narxga bergandi. Nechta bor bundan? 2ta siz uchun va 8ta do'stlaringizga. Olamiz. İki oyda 60 ming ishladik. Foydamning bir qismini ota-onamga yuborib qolganini olib qoldim. Endi kollej haqida o'ylashim mumkin. Kecha Jahon bankiga uyushtirilgan hujumni Kibor Daho bo'yniga oldi. U adolat harakati deb nomlagan bu hujumda pullar o'g'irlanmagan, ammo tizim buzilgan edi. Dunyo banklari odamlarni o'ziga tobe qilyapti. Odamlar ulardan qarz bo'lib borishmoqda. Bunda ularning aybi yo'q, shunchaki bank tuzog'iga tushib qolishgan xolos. Giyohvand odam yo'ldan uriladi, ammo haqiqiy aybdor giyohvand modda sotuvchisidir. Bank va bankchilar, ehtiyot bo'ling. Sizning ham navbatingiz keladi. Sizning ham navbatingiz keladi. Sizning ham navbatingiz keladi. Men bu so'zlar haqida ko'p o'yladim va talabalik men uchun emasligini tushundim. Hoy, agar hali kitob olmagan bo'lsang, mana bir necha dollar tejab qolasan. Men sayga qo'ng'iroq qilib, biror ish topib berishini so'radim. Biror jiddiyroq ish qilmoqchi bo'ldim. Dark webga o'xshab. Jazolanish kerak bo'lgan ochko'z bankchilar ro'yxatini bilardim, ammo ularning hamyoniga tushishga to'g'ri keladi. Negaki boshqa hisoblari himoyalangan edi. Salom azizam. Menimcha tanishlarim yordam bera oladi. Ajablanishim mumkin, lekin taniqli dunyodagi kerakli odamlar xizmat qilish sohasida bo'ladi. Axir ularning bari bir-birini taniydi-da. Shu odamlar mehmonxona yoki restoranlarga boradigan odamlarni taniydi. Senga aynan o'sha odamlar kerak. Aytganimdek, bankchilar ochko'z bo'ladi. Dark web ularni jazolamoqchi edi, shuning uchun ularni qo'lga tushirmoqchi bo'ldim. Nima ish qilayotganimni hech kim bilmasdi. Ishimning mohiyati ham shu. Yana bitta. Hozir tashlayman. Ajoyib. Albatta, saysiz ishim bitmasdi. U bir talay odamlarni minglab joylarni bilardi. Hoy, Charles, ishlar qalay? Qayerlarda yurganding, ha? Tuzukmisan? O'zing kelmay qo'ydingmi? Qiziqishlaring o'zgarib qoldimi deb o'yladim. Ha, juda kulgili Robin. Bu do'stim Alex, u avvallari bunday joylarda aslo bo'lmagan. Bilasanmi, hech narsa yo'qotmagansan. Haligi bankchi esingdami, katta hamyonli? Ha, bu yerga tez-tez kelib turadi. Kecha bir yigit kelgandi. Puli ko'pga o'xshaydi, kolumbiyalik shekilli. Hammasi yaxshi edi, lekin bir payt qizlardan biriga shilqimlik qila boshladi. Men esa tabiiyki uni yonini oldim. Xullas, u kredit kartasini unutib qoldirdi. Buni unga qaytarish niyatim yo'q. Shuning uchun ushla. Buni qara, limitsiz-ku. Bu nima degani? Unda bir xirmon pul bor. Uni onlayn yechib olamiz. Qizg'anchiqlik qilmang, bolalar. To'xta, buning uchun nima beraylik? Hech narsa. Asosiysi, bu ablahni ta'zirini bering. Seni sevaman. Yo'q. Nima? Bu pullarga tegmaymiz. Bu xavfli. Nimalar deyapsan? Ayyaxi. Menga qara, bu bebosh pullar. Unda bir xirmon pullar bor deb o'zing aytding-ku, to'g'rimi? Ha, lekin nima? U bir necha ming yo'qolganini sezarmidi? Soxta pasportlar topamiz, bankka boramiz va nima? Bum. Keyin esa unga tegmaymiz. Ha. Chin so'zim. Men borganim ma'qul. Kolumbiyalikka ko'proq o'xshayman. Chalg'itma meni, xo'pmi? Balki bu haqiqatan ham yomon fikrdir. Yo'qolgani haqida xabar bergan bo'lsa-chi? Tekshiryapman. Nima? Nima qilyapsan? Men bu kartadan qo'shiq sotib olaman, atigi 99 sentga. Ishlayaptim yo'qmi, ko'ramiz.
tayyor ishlayapti. Mayli, aniq o'zing borasanmi? Xo'p, unda aniq ishonch hosil qil. Maylimi? Kiyimingni tort qilma, o'zingni tabiiy tut. Tushundim. Hali bu narsalarning ijarasiga to'lashimiz kerak, shuni unutma. Bo'ldi, tushundim. Bosim o'tkazmayapman. Bos, bos, hayda. Nima bo'ldi? Men yutdim, soqqalar menda. Say ba'zimlarni yaxshi ko'rardi. Men esa ularga befarq edim. Men hayotimni nima qilyapman deb ko'p o'ylardim. Kutilmaganda qiziqarli narsa topib oldim. Onamni ishdan haydab, uyimiz uchun ipotekani to'latayotgan bank Dark Web ro'yxatiga tushibdi. Men hali onamning ko'z yoshlarini unutmagandim. Ularning ta'zirini berishni o'ylay boshladim. Buni men qilganimni bilishmasdi. Zo'r ish bo'lardi-da. Say, bir ishda yordam bera olasanmi? Men bankni rasvosini chiqarmoqchiman. Ularning ishini 2 haftaga izdan chiqarishim kerak. Uning yopilishini xohlayman. Hech balon tushunmadim. Bundan qanday foyda ko'ramiz? Doimo pul uchun ishlash shart emas. Bu safar shunchaki o'ch olmoqchiman. Xo'p. Men nima qilishim kerak? Xo'sh. Kanada xalqaro banki. Yaxshi. O'zingga ishon, lekin juda ham emas. Ha. O'zingga ishon, unutma. Ha, ha. Men bankka mijoz sifatida boraman. U yerda bir paytlar bo'lganman, shuning uchun qayerga borishimni bilaman. Tushlikdan oldin kiraman da kredit haqida so'rayman. Ularning xodimi bilan shunchaki gaplashishim kerak. Mana shu payt sen kirasan. Salom, yordamim kerak. Britaniya shevas ne bilasam? Balki. Agar uddalasan yaxshi bo'lardi. Nega? Qizlar shunaqasini yoqtiradi. Aniqmi? Kafolat beraman. Ish boshlash uchun kredit olmoqchiman. Ha, tijorat uchunmi? Ha. Hisob raqamingiz bormi? Yo'q hali. Unda bir necha turlari bor. Hozir tushuntiraman. Bir narsani so'rasam maylimi? Uzr so'rayman. Yo'q, hechqisi yo'q. Ruchkalaringizni ko'pligini. Kechirasiz. Hechqisi yo'q. Hisob ochamizmi? Ha. Unda ma'lumotlarni kiritamiz. Xo'sh. Qiziq. Muammo chiqdi shekilli. Nimadir bo'ldimi? G'alati ish bo'lyapti. Ha, qiziq. Nima bo'ldi ekan? Menga qarang, tushlik vaqtingiz bo'ldi shekilli. Men keyinroq kela qolaman, xo'pmi? Ha, yaxshi fikr. Omad sizga. Karol. Karol, menga qara. Ishimni bajargach, sekin bankdan chiqib mashinaga o'tiraman. Hech kim hech narsani sezmaydi. Janob, janob, kechirasiz. Jinursan. Biz bilan birga bora olasizmi? Nima bo'ldi? Muammo chiqdi. Yomon bo'pti-yu, nima bo'ldi? Uzoq tushuntirish kerak. Bu yoqqa yuring. Hoy! Hoy! Kechirasiz. Ofitserlar, uzr so'rayman. Aleks Vasay. Kutganingiz uchun rahmat. Men bank xavfsizligi boshlig'iman. Say, umuman olganda kechiring mumkin. Rahmat. Do'stim bilan o'tirib turaman.
Yok, oturmaysan. Hamas joyda men o'zim. O'zim. Xo'sh. Zo'r matohing bor ekan. Qayerdan olding? Advokatsiz hech narsa demayman. Birinchidan advokating yo'q. Unga to'lanadigan puling kabi. İkincidan men politsiyachi emasman. Shuning uchun borini gapir. Buni o'zing yasadingmi? Sotib oldim. Yosh bola uchun yaxshi emas. Qayerdan sotib olding? Tarmoqdan. Aynan qayerdan deyapman. Seni tizimni buzib kirish, terrorchilik hamda federal miqyosidagi firibgarlikda ayblaymiz. 5 yildan 10 yilgacha qamalishing mumkin. Hayotining so'ngigacha hech kim seni kompyuter oldiga yaqinlashtirmaydi. Lekin albatta buni qayerdan olganingni aytishing mumkin. Mayli, unda men politsiya chaqiraman. Mana ko'rasan, senga biroz muammo tug'iladi. Yaxshi. Mayli. O'zing bilasan. Janob, ismingiz nima? Kurtz. Bu ismingizmi yoki sharifingiz? Hammasi. Xo'p, janob Kurtz, telefonni qo'yib tura olasizmi? Iltimos. Ro'parosa bir daqiqang bor. Bu shunchaki hazil edi. Men hech narsani o'g'irlamoqchi emasdim. Sizning himoya tizimingiz rasvo, u allaqachon eskirgan. Men yasagan soft unga virus tashashi mumkin. Osongina. Bir yosh bola tizimingizga kirib, undagi ma'lumotlarni o'g'irlasa, kim degan odam bo'lasiz? Bank yaxshiroq himoyalangan bo'lish kerak. Yaxshi. Juda soz, sizga taklifim bor. Muammolaringizni tekinga yo'qotishimga ruxsat bering. Boshqalarga esa bu shunchaki tekshiruv bo'lganini va meni atayin yollaganingizni aytasiz. Shunda bankingiz tizimi himoyalangan, boshliqlaringiz sizdan mamnun bo'ladi. O'rniga esa men va do'stimni qo'yib yuborishingizni so'rayman. Biz hech narsa bo'lmagandek ketamiz. Shunday qilsak bo'ladimi? Bu shunchaki kelishuv. Nima bo'ldi? Nega qo'yib yuborishdi? Ularga nima deding? Boshqa qilmayman dedim, qo'yib yuborishdi. Bo'ldimi? Shu gapning o'zimi? Nima, xursand emasmisan? Bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Bu bankni jazolamoqchi edim. Lekin qovun tushirdim. Ammo boshqalarning fikri o'zgacha edi. Bu xabar dark webga yetib boribdi va ular ishni bobladim deb o'ylashardi. Avvaliga ko'ngilsizlik uchrayman deb cho'chigandim. Keyin esa hamma qoyil qoldi. Z like bosdim. Hatto Darkweb boshlig'i bunga e'tibor berdi. Say, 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 uyg'on, qara. Ha? Qara sen-chi. Menga Z like bosdi. Qanaqa like? Yo'q, yo'q, Z like bosdi deyapman. Ha, xursandman juda. Ey xudoim, hech qachon bunday ahvolga tushmaganman. Qilmishim zo'r ish bo'lib ko'ringan chog'i. Axir himoya tizimi yuqori bo'lgan bankni tanlagandim-da. Shuning uchun e'tiborga tushdim. Oshna, mashhursan-ku? Ha? Nima, nima qilyapsan? Hozirgina senga uchrashuv belgiladim. Uchrashuv? Nima qilding? U sen bilan uchrashmoqchi, qandaydir takliflari bor ekan. Yoqimtoy, ha? Meni tanimagan odam bilan uchrashtirmoqchimisan? Hozir panada yotishim kerak-ku. Yotasan hali. Nimaga? Buni nimasi yomon axir? Shunday qilib kera. Ha, lekin mutaxallisim. Qayerliksan? Shaxsiy hayotim haqida gaplashmayman. Yaxshi, unda nima haqida gaplashamiz? O'zing qayerliksan? Londonlik. Shiving sezilmayapti. Oktaviyadagi London. Rostam? Dahshat. Katta rahmat. Qachon tug'ilgansan? 1993 yil 20-iyunda. Ko'rdingmi? Ahmoqsan. Nima? Sen ismingni, qayerdanligingni, tug'ilgan saningni bilib oldim.
Endi tarmoqda seni nomingdan ishlashim mumkin. Sendek odam uchun bu sharmandalik. Mendek odam? Menga onangning sharafi va qayerda ishlashini aytishing qoldi xolos. Hozir hech qayerda ishlamaydi. Dadil-ku? Ha. Hozir uning boshida uni ishdan bo'shatgan bankdan olingan ipoteka g'alvasi turibdi. Aycha, uni hech uchratganmisan? Deyarli. Deyarli? Bu qanaqasi bo'ldi? Agar Zetni ko'rmoqchi bo'lsang, katta ish qilish kerak. Javob bermaysam? Kechirasan. Ha. Ha, boshini qotiryapsanmi? Men... Yo, hazillashyapman, shunchaki hazil. Quloq sol. Bir nimani o'ylab qoldim. Xo'sh, nima? Uni jamoamizga olsak-chi, ha? Ishonching komilmi? Men uni birinchi bor ko'rib turman-ku. Yozishganimda u shunaqangi narsalarni so'radiki, kredit izlari, Bitcoin va hokazo. U sendan aqlliroq shekilli. Agar rivojlanishni istasak, olishimiz kerak. Kimiz shunchaki yigitlarimiz bo'lsa, tuzoq bo'lish ham mumkin. Quloq sol. Sen menga ishonasan-ku. Shunchaki so'ra. Biz bilan ishlashni xohlaydimi, yo'qmi? Shunchaki so'raysan, tamom va salom. Yaxshi, mayli, o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xo'pmi? Hoy, albatta so'ra, yaxshimi? Xo'sh, o'ylab qoldim. Mayli, sen gapira qol. Yo'q, o'zing ayt. Shunchaki qiziq. Hozir kim bilandir ishlashni xohlaysanmi? Qiziq. Men ham aynan shuni aytmoqchi edim. Zo'rku. Kira bilan ishlarimiz yurishib ketdi. Uning birinchi ishi mana shu printerni sotib olish bo'ldi. Tailanddan 200 ta bo'sh kredit kartalarini buyurtma qildim. Ularni dark webda sotishimiz yoki do'konlarda ishlatishimiz mumkin. Mana bu bilan ulardagi ma'lumotni o'qiymiz. Biz kredit kartalar raqamini olib ko'chirardik, jurnallarga yashirib, butun dunyodagi xaridorlarga tarqatardik. Keyin esa u bizga Bitcoinni ko'rsatdi. Bu elektron pullar, aslida ular tekshirilmaydi. Ular orqali odamlar kredit kartalarimiz uchun haq to'lashardi. Keyin esa u menga maxsus brauzerni ko'rsatdi. U orqali atom bombasini ham sotib olsang, hech kim bilmaydi. Bu Bitcoin manzili. Raqamlarni kiritamiz. Keyin esa u amalda ham o'zini ko'rsatdi. Yoqdimi? Uni olamiz. Kira tizimimizni yaxshiladi. U dombo hamyonlar bilan yurishni o'rgatdi va biz qimmatroq narsalarni sotib ola boshladik. U bu narsalarni ijtimoiy tarmoqlarda reklama qilardi. Nimaga ularni rasmga olasan? Odamlar nimani sotayotganimni ko'rish uchun. Xursandmisan? Ajoyib. Qachon menga u bu narsa olamiz? Yaxshi mashina izlash, yaxshi xotin topishdek-a. Unga yaxshi muomalada bo'lib, ko'z-ko'z qilish kerak-ku, ammo hech kim qo'lini tekkizmasin. Hech kim. Unda to'g'ri kelibsiz. Ha. Bu qancha mablag' sarflashingizga bog'liq. Qanday qizaloqligiga qaraymiz-da? Italiyalik. Yo'q, yaptimi janob? Gap yo'q. Hatto sotishda ham Kira uddaburon edi. Oho. Soatlarni sotdim. Zo'rku? Nega bizga indamading? O'zimni ko'rsatmoqchi bo'ldim. Juda zo'r. Qoyil. Ha, aytgancha, haligi uzukka xaridor topdim. U buyumlarga xaridor topish uchun ijtimoiy tarmoqdan foydalangandi. Biz qoyil qolgandik. Ammo u yana kim bilandir ishlashdan shubhalanardik. Albatta, bu sayga hech ham yoqmasdi. Axir oldi sotdi bilan u shug'ullanardi-da. Ularni qaydan topding?
Amakim yordam berdi. Odatda u bilan bo'lishaman. Agar u biz bilan ishlasa, uni tanishimiz kerak. Ammo u men bilan ishlaydi. Sizlar uni tanib nima qilasiz? Bu nima uchun kerak? Say, qarshi emasmisan? Yo'q, Alex. Umuman qarshi emasman. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Aniqmi? Birdima yoqmayaptimi? Biz ular bilan ishlashga majburmasmiz. Bilmayman. O'ylab ko'r, u qanday qilib ular bilan savdolashmasdan ishlaydi? Va bunday odamlarni qayerdan taniydi, ha? Do'stlarimi? Yoki ular bilan amakisi tanishtirgan. Yaxshi, unda bizni nima keragimiz bor? Ana o'zi eplayapti. Birga borligini sezyapman. Balki u sendan yaxshiroqligini sezayotgandirsan, ha? Hazillashyapsan, ha? Shunchaki bu senga alam qilayotganini sezyapman. Mana, ortig'i bilan. Nega endi? Yumshab ketishdimi? Gonkongga borishimiz kerak. U yerda nima bor? Aytgandim-ku, u yerda ish yaxshi ketadi deb. Ikkimiz yaxshigina foyda qilamiz deb o'ylayman. To'g'risi, hozir Gonkong bizdagilar uchun jannatning o'zi. Sai shu yerdagi ishlarni olib borishi mumkin, ammo ikkimiz ketishimiz kerak. Hech bo'lmasa oz vaqtga. Men shunday o'zim keta olmayman, ayniqsa Saysiz. U mening yaqin do'stim. Uni tashlab keta olmayman. Lekin o'ylab ko'r. Salom. Muhim ishing bor deb o'ylayman. Roosevelt, seni ko'rganimdan xursandman. Tezroq gapir, vaqtim tig'iz. Bilasanmi, hammasi uchun senga rahmat aytmoqchiman va seni shaxsan ko'rmoqchi edim. Meni shunga chaqirdingmi? Buni muhim deb o'ylagandim. Ha, bilasanmi, aslida boshqa gapim bor. Menga imkon berganing uchun minnatdorchilik belgisi. Bu yerda qancha? 5000. Juda yaxshi. Lekin eshitishimcha, qahva keladim o'zi yo'qmi? Do'konlarda ishlayotgan ekansan. Nega? Shundan ko'proq daromad qilyapman. Yuvindiga o'xshaydi. Sendan bir nimani so'ramoqchi edim. Sen Kira ismli qizni taniysanmi? U leytenant maqomiga ega. Hech eshitmagan ekanman. Nima sevib qoldingmi? Yo'q, shunchaki qiziqyapman. Agar u haqda eshitmagan bo'lsam, demak, obro'si yo'q. Gapimiz tugadi shekilli. Shundaymi? To'xta. Zetni qanday uchratish mumkinligini bilasanmi? Zetni bilasanmi? Politsiyachimisan? Albatta yo'q. Unda ahmoqona savollarni berma. Bu aqlga sig'mas ahmoqona ish. Xavotir olma. Xavotirlanma deysanmi? Men do'sting emasman. Kelganingga endi 2 hafta bo'ldi. Nima? Menga buyruq beryapsanmi? Buyruq bermayapman. Shunchaki agar adashsak, buni umr bo'yi sotishga mahkummiz. Mantiqan shunday-ku axir. Yo'q, yo'q. Mantiq shundaki, katta bo'lmagan ish qilish va vaqt kelganda o'sib, kengayish kerak. Katta bo'lmagan ish bilan shug'lanyapmiz. Endi to'xtab qolma. Tushundingmi? Alex, bir nima desang-chi, bo'lmasa hozir mashinani urib, anavini dabdalasini chiqaraman, iltimos. Bir nima de.
Menga qara, tinchlan. Sen hazırlaşıyorsan ha? Hamana asabiyleştir yapsan. Asabiyleş gerek bu ahmakana kelişu. Onun fikri edi. Şun. Nima demoqchisan? Bir maşini mahsulot ve qizil og'ingdan farklı olarak. Biz anavlar kimligini bilmeymiz. Nima farkı bor sotib olishyapti-ku? Farkı bordi. Xudoyim, o'ylab ham ko'rmaysan. Axir ishimiz yaxshi ketyapti-ku. Hammasini barbod qilishni istamayman. Men uni kuzatyapman. Ont ichamanki. Bu yerda bir gap bor. Bu qizaloq hali bizni chuchurib ketishiga ishonaman. Ha. Chuchurib ketadi bizni. İş o'z yo'lda ketaversin. Agar o'xshamasa, ko'tarasiga sotib yuboramiz. Chakanasiga sotamizmi, umuman farqi yo'q. Ha? Xo'sh, shunchaki Alex. Ko'rinishidan hammasi yaxshi, shartnomaga rozimiz. Men fikringizga qo'shilaman. Shartnoma bu ajoyib, ammo shunchaki qiziqyapman. Aslida sizga nima kerak? Rostini ayting. Hozir qanchasini sotib olasiz? Kammi? Ko'pmi? Yarmimi? Chunki shartnoma ishonchga asoslanadi. Bu siz ish bitmaydi. Tabiiyki men ishonchingizni qozonmoqchiman. Shuning uchun hammasini sotib oling deb majburlamayman. Siz ozrog'ini olib, keyin qaytib kelishingiz ham mumkin-ku. To'g'rimi? Xo'sh, nima deysiz? Gapiravering. Umuman olganda, hamkorim nohaq. Biz savdolashmaymiz. Siz yo borini olasiz, yoki biz boshqa xaridor topamiz. Bizning shartimiz shunday. Boshqacha bo'lmaydi. Nima qilyapsan? Sotyapman. Chunki sen buni eplolmaysan. Bu eng katta bitim. Uni yo'qotmoqchimisan? Menga qara, jimgina tur. Kattalar ishni bitirishiga imkon ber. Men jim turmayman. Negaki mahmadonaliging bilan hammasini dabdala qilasan? Nega menga qo'pollik qilyapsan? Men mehnatimni himoya qilyapman. Bu mahsulotlarga mening ham pulim sarflangan. Ha, umuman ularni qayerdan topding? Ulardan bittasi ham seni tanimaydi. Qayerdan topding, ha? Say amaksini bilishadi-ku. Qanaqa amaki, ha? Qanaqa amaki? U tomondamisan? Yo'q. U shu aldamchi xaridorlarni topib kelgan. Ular politsiyadan bo'lishi ham hech gap emas. Xaridorlar politsiyadan emas. Qayerdan bilasan? Nega bunchalik o'zingga ishonyapsan? O'zingni bosib ol, ahmoq. Sen shunchaki mahmadonasan, bildingmi? Ha, shundayligimcha qolaman ham, chunki shu bilan savdoda sendan tajribaliroqman. Xo'p, kelinglar, kelishuvni hal qilamiz. Yo'q, bu qizaloq shu yerda ekan, kelishuv bo'lmaydi. Nima muammo? Yo'q, hech qanday muammo yo'q. Ol qo'lingni tirmizak. Bizga hech qanday muammo kerak emas. Keling, kelishuvni tugatamiz. Kelishuv bo'lmaydi. Mal yaxshi, biz ketamiz. Qo'rqishni bas qilsang-chi. Biz hoziroq kelishamiz va siz hammasini sotib olasiz. Xo'p, Sakira, tez og'zingizni yuming. Mayli, kelishuv bo'lmaydi. Siz ham, biz ham ketamiz. Keyingi safar gaplashamiz. Bu kelishuv hech qachon bo'lmaydi. Agar sizlarni yana bir bor ko'rsak, biz tanidigan odamlar bilan ishlayotganingizni bilsak, bugungidek ko'ngilchilik qilmaymiz. Ketdik. Jenursan. Hammasi tugadi. Ikkingiz kelishmas ekansiz, tarqalishimizga to'g'ri keladi. Bo'lmasa meni otib tashlashadi. Menimcha bu sizga ham yoqmasa kerak. Shunday ekan, sayt tinchlanib ol. Agar u hammasini izga tushira olaman deb o'ylasa, qo'yib ber. Kechir. Baribir. Say. Mayli. Kechir. Mashina oldida politsiya. Qochish kerak. Qo'lga tushay dedik.
Nega kechdi ekan? Asosiy kechdi-yu. Xo'p, nima bo'lganini o'ylab ko'rdim. Menimcha oldinga yurishimiz kerak. U haq. Anavi xaridorlar izimizga tushishi mumkin. Ular jinoyatchi-ku. Jinoyatchilar? Bizni jinoyatchilarga ro'para qildingmi? Esing bormi seni? Bu muhim emas, chunki bu yerdan ketamiz. Yaxshi. Xo'sh. Qayoqqa boramiz? Balki Gonkonggadir. Mana Gonkong bizning yangi uyimizga aylandi. Daromadimiz yaxshi edi, mazza qilib yashardik. Chakki emas. Ha, chiroyli. Mayli, bo'laveradi. Rostam? Ha, bu dabdalaxona. Mini barni izlaychi. Yangi mashina sotib oldik, shuningdek, xotirjam ishlaydigan joy topdik. U yerda buyum va pullarni saqlash mumkin. Bo'lib o'tgan voqealardan keyin hammasi izga tushib ketadi deb o'ylardik. Hech bo'lmaganda umid qilardik. Rahmat. Azizim. Mahsulot aylanishi ortardi. Biz ko'proq xarid qilib, qimmatroqqa sotardik. Ammo bu o'sha mollar edi. Qimmatbaho taqinchoqlar, kompyuter, telefon va soatlar. Menga yoqdi. Olamiz. Hammasini. Mahsulot sifatiga baho berishingizni xohlardim. Rahmat. Ko'p pul ishladik, ammo oldinga yurmasdik. Bu yerga imzo cheking. Vaqt o'tgani sari himoyamiz sustlashardi. Har safar biror xarid qilganda kredit karta bloklanmaganmi tekshirib ko'rardim. Minglab kreditlarni kuzatish qiyin. Shuning uchun bizni qo'lga tushirishdi. Kechirasiz. To'xtang, to'xtang. To'xtanglar. Bizni karta o'g'irlanganligi va qancha ishlatilganligini bilishgandayoq qo'lga olishlari va politsiya chaqirishlari mumkin edi. Tekshirilmagan kartalarda doim shunday xavf bo'ladi. Aytganimdek bir talay pul ishladik. Ammo gap shundaki, pul odamni o'zgartirmaydi, lekin ularning niqobini yechib tashlaydi. Shunda Sayning men bilmagan tomonini ko'rdim. Ey xudoim, komta qancha o'tirish mumkin? Hamma xaridorlar shu yerda. Menimcha Berk ko'chaga kirib qoldik. Torontoda nima qilsak shuni qilyapmiz. Joningizga tegmadimi?
Biz foydali iş qilmayapmiz. Faqat pul topyapmiz xolos. Qanday taklifing bor? Bilmadim, nimadir qilish kerak. Tikilgan pulni oshirish, shovqin ko'tarish kerak. Ammo Zed o'zini vali ne'mat deb biladi. Tizimga xabar yuborish uchun dollar tilida gapirish kerakligini ham biladi. Kuch pulda-ku axir. Pul topish yo'lini va chalkashliklarni keltirib chiqarsak, e'tibor tortamiz. Tushundingmi? Xo'sh, buni qanday amalga oshiramiz? Agar Xudoyim, bayram qilishimiz kerak. Nimani bayram qilamiz? Mag'lubiyatnimi? Tug'ilgan kunimni? Nima deysan? Tug'ilgan kunini qanday unutmani? Aleks, bankomatlar haqida gapiryapman. Hoy, bu meni dugonam, seniki emas. Unga seni qizig'ing yo'q. Daf bo'lmasang, ahvoling yomonlashib qolishi mumkin. Dabdalani chiqarama. Jin ursin. Endi o'zingdan ko'r. Tinchlan. O'ldiraman seni. Basqal, o'lasan. Basqal. Say, basqal. Ovozingni ochar. Balki yetar, ha? Kechir, oshna. Quloq sol. Bilaman, ahmoqlik qildim. Xo'p, yaxshi. Tushundim. Tushundim. Andrew Smith, Eric Dupe, chiqinglar. Nima bu? Nima bo'ldi? Ama kim? Sayqan? Bilmayman, uyg'onsam yo'q ekan. Quloq sol. Bir nima topdim shekilli. Nima ekan? Bankomatlar. Ko'ring va baho bering. Yoqdimi? Qayerdan olding? Nima qilding desang-chi? Oldim, sotdim, sotdim, oldim. Bu ishning ustasiman-ku axir. Yana bu kechagi ish uchun uzrim. Ha, barakalla. Ha, avvalgi paytlardagidek. Qara kimning kartasi? Say, hazillashyapsanmi? Nima? Buni qayerdan olding? Esing joydami? Nimaga? Say, hatto kiyimingni ham o'zgartirmagansan. Xavotir olma, ko'zoynagim bor edi. Avvalgidekmi? Kartadan pul yechganda ko'rinishimizni o'zgartirardik. Busiz bizni topib olishadi. Nega tushunmaysan? Xudoyim, yordam bermoqchi edim. Kecha maymunxonaga tushiribmi? Kechirim so'radim-ku. Yana nima xohlaysan axir, ha? Sendan menga hech narsa kerak emas. Bilasanmi nega? Negaki ahmoqqa aylanib qolgansan. Hamma ishni chippakka chiqarasan. Kiraga ishonmaysan. Mana endi hech qachon tegma degan kartadan pul yechib olgansan. Ketganing ma'qul endi. Tarontaga qayt. Chunki bu yerda senga joy yo'q. Buni mana bu o'rgatdimi? Ha? Hech kim o'rgatgani yo'q. O'zim ketishini xohlayapman. Negaki sen bilan qamalishimiz yoki o'lib ketishimiz mumkin. Ulushingni oldi. Bu yerdan yo'qol.
Xo'p, mayli. Narsalarimni yig'ay. Pasportlar javonchi ustida omad. Oldinlari qiziqroq edi. Jin ursan. Jin ursan nimalar qilib qo'ydim? Nima qilib qo'ydim? لعنت. ...224, Atahman ko'chasi. Feldim 18'dagi bankomatdan olib ko'ring. 50-52 Mahan ko'chasi. Gavjum, lekin pul yetish mumkin. Bu oxirgisi. O'chiramiz. Gonkong bankomatlardan 2,5 million dollar o'g'irlangan. Politsiya o'g'rilar izini topa olishmayapti. Hech kim bu qanday yuz berganini tushunolmayapti. Biz kiber tashkilotlardan biri bu o'g'irlikni bo'yniga olganidan xabar topdik. Dark Web deb nomlangan guruh yetakchisi Z jinoyat joylarida o'z belgisini tashlab ketgan. Bu haqida yana ma'lumot beramiz. Bu Dark Web qilmishi. Uni qo'lga olmagunimizcha tinchimaymiz. Qimirlatib qo'ydik ularni. Hammasi joydami? Ha, albatta. Yo'q, ayt, nimalarni o'ylayapsan? Men ketmoqchiman. Ha, bu yerdan ketamiz. Yo'q. Bu ishni davom ettirmoqchi emasman. O'yindan chiqmoqchiman. Qanday qilib? Qanday qilib bo'lsa ham, shuncha pulimiz bor. Yur ketamiz, boshqa ishlamasak ham bo'ladi. Esing egamisan? Menga jahl qilma. Mayli, kechir. Bilasanmi, lekin bu ahmoqlik. Bularni unutib, hayotingni zerkarli o'tkazmoqchimisan? Nima, ikkimiz shunday yashayveramizmi? Ha, nimasi yomon? Hayotdan lazzatlanib yashaymiz. Ko'pmi? O'zing shovqin solib pul topishimiz kerak degandingku, yo yodingdan ko'tarildimi? Ha, buni uddaladik. Endi dam olishimiz kerak, oz bo'lsa ham. Nima uchun hammasini tashlashimiz kerak? Nima o'zgardi? Hayotimdan umidim o'zgacha. U boshqacha. Tushundingmi? Bu qiziq albatta, ammo men hammasini tashlab keta olmayman. Ota-onam shu banklarni deb boridan ajralib qolay dedi. Ularni jazolashni istayman. Bu ablahlar yumshoq o'rindiqlarda o'tirishga noloyiq. Zetdan xabar. Xudoyim. Bu Zet.
Bankomatlar bilan ajoyib ish bo'ldi. Seni o'ng qo'lim etib tayinladim. Rahmat janob. Bir masalani hal qilmoqchi edim. Ko'rishsak bo'ladimi? Hozir gapira qol. Buni faqat uchrashganda aytish mumkin. Iloji yo'q. Gap milliard dollar haqida ketyapti. Sen bilan bog'lanishadi. Bo'ldimi? Nimaga o'rlashayotganingni bilmayapsan. Seni umuman tushunmayapman. O'zing e'tiborni tortamiz degandingku. Yashirin raqam. Ha, Gonkongdaman. Ha, ikkitamiz. Ha. Z. Kiraning rejasi ish berdi. Z bilan uchrashuv Gonkongdan tashqaridagi orolga belgilandi. Ammo niqob ostidagi odam tasavvurimdagidan ancha farq qilardi. Mashinadan tushinglar, narsalaringiz qolsin. Xo'sh, Gonkongga sizni nima yetakladi? Torontoda qo'lga tushay dedik. Doimiy bekinib yashash jonga tekkach, Kira Gonkongga ketishni taklif qildi. Nima uchun aynan shu yerga? Chunki Gonkong bizdakilarning joyi. Shuningdek, shu yerdaligini eshitdik. Seni yo'qlamoqchi edik. Bor gap shu. Meni yo'qlash. Seni payqashimni qayerdan bilganding? Katta pulli bir rejamiz bor. Ko'pchilikdan farqli o'laroq. Menga pulning ahamiyati yo'q. Mendan nima istaysan? Bizga katta mablag' kerak. Sensiz rejamiz amalga oshmaydi. Tushunarli. Aytchi, seni menga nima keraging bor? Xo'sh. Chunki bu bizning rejamiz. Uni har kim amalga oshira oladi. Balki bizdan ham yaxshiroq eplar. Bilasizmi janob, siz maqsad sari intiladigan odamsiz. Agar rejamni ma'qullasangiz, uni oxirgacha yetkazishga imkon berasiz deb umid qildim. Hammasini aytib berishingdan avval kim ekanimni tushunib olishingni istardim. Men senga do'st emasman, men boshliqman. Seni xo'jayining. Shunday ekan, menga ishlar ekansan, mening xususiy narsamga aylanasan. Aql bilan ish ko'rsang, istaganingni olishing mumkin. Agarda pand bersang, unda o'lasan, yaqinlaring singari va barcha do'stlaring ham. Agar qo'lingga bolta olsang, avval boshlarni olishga qurbing yetadimi? Ishonch hosil qil. Bu yerda xatoga o'rin yo'q. Aslo o'rin yo'q. Nega indamading? U qudratliku. Ovozli xabar. Nimasi bu? Sayt telefon qilibdi. Hoy, Alex, bu men. Bo'lib o'tgan ish uchun kechir. Hozir o'ylab ko'rdim. Yoningga qaytgim kelyapti. Xullas, Kiraga ham.
Mayli, hammasi avvalgidek bo'lsin. Xullas, men mehmonxonaga qaytdim. Shu yerdaman. Qaytishini kutib o'tiribman. Umuman olganda men keldingmi? Nima? Nima gap? To'xtang, to'xtang. Mehmonxonada ekan. Rostam? Ha, aqlini yig'ib olgan ko'rinadi. Gaplashib ko'ramizmi? Nima deysan? Mayli. Say. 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 Jenursan. Jenursan. Men politsiya chaqiraman. Chaqiraman. Alex kerak emas. Tez yordam chaqiraman. Kech bo'ldi. Bir nima qilish kerak? Unga yordam berish kerak, Kira. Shunday tashlab qo'ya olmayman. Unga endi yordam bera olmaysan. Telefonni ber. Tegma. Ketishimiz kerak. Tez yordam chaqiraman. Turningdan ketamiz. Yo'q. Yo'q. Klubda kartasini unutgan kolumbiyalik oxiri izimizga tushibdi. Birinchi ichilgan pulni topa olmagan, ammo ikkinchisini aniqlabdi. Agar Say qaytmaganda, ular bizni o'ldirishgan bo'lardi. Sizni jamoa kutyapti. Ular shu yerda istaganingizni berishadi. Deyarli yetib keldik. Do'sting haqida eshitdim. Bilaman, hozir ishlashing qiyin. Ammo o'zingga o'zing. Men baribir hammasini oxirgacha yetkazaman deb aytishing kerak. Men baribir hammasini oxirgacha yetkazaman. Menga qara, hammasi tugagach qayergadir berkinishimiz kerak. To'g'ri, Torontoga qaytamiz. Yo'q. Uzoqroqqa ketish kerak. Qayergaligini bilaman. Bilasizmi, banklar kiber hujumlardan talofat ko'rayotganida moliya bozori titrayapti. Shu jumladan Federal zaxirasi raisi iqtisodga e'tiborni kuchaytirdi. Barqarorlikni tiklamoqchi. Uy-joylar kattaroq, soliqlar kamroq. Sizga ko'proq, bizga kamroq deganlaridek. Qayerda eding? Qo'ng'iroqqa javob berdim. 15 daqiqa. Janob, ishonchingiz komilmi? Ha, janob Demil. Janob, hozir bu aksiyalarni arzonga olishingiz mumkin, lekin yarim soatdan keyin ular chaqaga aylanadi. Ular chiqindiga aylanadi. Tushunyapsizmi? Ularni ochishingiz bilan bozorni izga tushirasiz. Shunchaki tushuning deyapman. Kechirasiz, bu meni ishim emas. Seni ishing aytganimni qilish, ochish kerak dedimmi, demak ochasan. Qani bo'l, och. Yaxshi janob. Hozir hammasi ekraningizda bo'ladi. Yo'q, qo'limdan kelmaydi. Yo'q, yo'q. Quloq sol, to'xta. Bu bolachalar nima qilishyapti? Joyingizga qayting. Ketganimiz ma'qul. Nima demoqchisan? Bu yerda bir gap bor. Oxiri voy bo'ladi. Bolalar? Bu yaxshilikka olib kelmaydi. Ular deyarli yetib olishdi. Sen menga keraksan, bildingmi? Yo'q, kerak emasman. O'zing eplaysan. Xo'p, shu yerda bo'lishingni istayman. Yetib kelishyapti. Eshityapman. Men bu ishni sensiz bajarmayman. Keyin sen xohlagandek bo'ladi, ammo hozir shu yerda bo'lishing kerak. Bu oddiy ish emas. Kir, iltimos.
Bolalar bizga keraksiz. Xalq, qani ketdik. Janob, moliya bozorini ishga tushirdingizmi? Qandaydir o'zgarishlar bormi? Izoh bermayman. Janob, siz javobgarmisiz shunga? Iltimos javob bering. Qo'yal. Ular tayyormi? Ha, boshlang. Yangi xabarimiz bor. Lol qolasiz. Kameradagi tasvirda raisning qotilligini ko'ryapsiz. Albatta, bu butun davlat ahvoliga ta'sir etadi. Nafas chiqarmasdan kutib turibmiz. Bu haqda yana ma'lumot beramiz. U hali tirik bo'lishi mumkin. Uni shifoxonaga olib ketishdi. Hozirgina bank binosi oldida federal zaxira raisiga o'q otildi. Qayerga kelganini bilmaymiz. Tokio, Yaponiya. Nima? Qachon? Qachon deyapman? Federal zaxira raisiga o'q otishdi. U tirikmi, yo'qmi, hozircha noma'lum. Jiddiy aytyapsanmi? Xudoyim. London, Angliya. Jiddiy aytyapsanmi? Xudoyim. Ha, hammasini ort bo'la qol tez. Jin ursin ularni. Bo'lishi mumkin emas. Moskva, Rossiya. Xo'sh. Bo'lishi mumkin emas. Qo'ng'iroq qil. Qayoqqa? Nyu-Yorkda, qayerga bo'lardi? Yaqinda tergov boshlanadi. Aksiyalarni sotib ol. Hozir hammasi pastga tushib ketadi. Alexga 40%, qolganlarga teng bo'linadi. Janob, balki dushanbani kutarmiz. Ishini qil. Unutma, pul hech kimni o'zgartirmaydi. Ular asl mohiyatini oshkor qiladi. Qara do'stimiz qanday bo'lib qoldi? Ketishimiz kerak. Ha, bir soniya. Bu senga, say uchun ablah. Nima? Janob, aytishlaricha sizni o'ldirishibdi. Alo. Nima deyapsan? Sen bilan gaplashayotgan bo'lsam qanday qilib olgan bo'laman? Bugungi fojiadan keyin bozor quladi. Hukumat ishtirokchilar hisobini muzlatib qo'ymoqchi. Tekshirish uchun albatta. Iqtisodiy ahvol qanday bo'lishini hech kim bilmaydi. Ammo biz uning pasayishini kutyapmiz. Kech bo'lmasa, vaqtinchalik. Ma'lumotlarni kuzatib boring. Alex, vaqting tugadi. Alex, yo'q, ablahlar. Kira qani, uni nima qildingiz? Bor yo'qolinglar, daf bo'l hammang. Kira qani. Shunday o'tiraveramizmi? Ha. Ha. Ketishimiz kerak. Kim qo'ng'iroq qildi? Ona jonimi? Ba'zimga taklif qilyaptimi? Ey, nima qilyapsan?
Salom. İltimos, aeroportga. Qo'ng'iroq qilib olsam bo'ladimi? Telefon raqami o'chirilgan. Kira va Zetning telefonlari o'chirilgan edi. Qanday qilib shunday bo'ldi? Kim bizni sotdi? Meni kim o'g'irladi? Zetning odamlarimi? Bilmasdim. Nima qilishni ham bilmasdim. Men Kirani u aytganidek bizni topa olmaydigan joydan izlashga qaror qildim. Bangkok, Tailand. O'zimni dunyodan ajralib qolgandek sezardim. Yolg'izlikda, go'yo butun dunyo menga qarshi chiqqandek. Kira bilan agar biron ishimiz chappasiga ketsa, 2 kundan keyin shu yerda, yarim tunda u va Arunda uchrashishga kelishgandik. Men uni kutardim. Shu payt ota-onam haqida eslab qoldim. Ularni butkul unutib mana. Hozir javob bera olmaymiz. Xabaringizni qoldiring. Salom, oyi, dada. Bu men Aleksman. Qo'ng'iroq qilmaganim uchun kechiring. Yo'qolib qolganim uchun ayblamang. Men bir necha kundan keyin uyda bo'laman. Va'da beraman. Ha, juda sog'indim. Mayli, ko'rishguncha. Alex. Alex. Telefon kerakmi? Ha, telefon. Ha, telefon. BlackBerry. Arzonroq, yanada arzonroq. Ha, arzon. 1000 dollar. 500 ga olaman. 600 dollar. 600. Mayli, 600. Mana. Rahmat. Rahmat, omad. Bir kishilik xona. Pasportingizni bering. Albatta. Internetingiz bormi? Hozir ishlamayapti. Ha, mayli. Kalitingiz. Rahmat. Uni har kuni kutardim. Ammo u kelmadi. Men yana o'zimni yolg'iz sezardim. Na do'stlarim, na oilam bor. Hech kimim yo'q. Kechirasiz, soat necha? Nima? Soat necha bo'ldi? 12:15. Rahmat. Kechirasiz, soat necha bo'ldi? 2 dan 10 daqiqa o'tdi. A, rahmat. O'zimni yo'qotib qo'ygandim. Qayerga borishni, nima qilishni bilmasdim. Ammo yaqin orada nimadir sodir bo'ladi degan tuyg'u tark etmasdi meni. Salom, menga internet kerak. Yaxshi, avval haqini to'lang. Ha, albatta. Kredit karta qabul qilasizmi? Ana u yerga bor, 5-chiga chap tomonda. 5-chi, tushundim. Chap tomonda. Yaxshi.
AQSh Moliya vazirligi tomonidan yopilgan? Hey. Come over here. อันนี้โทรจากร้านดีบัตรนะคะ Moliya zaxirasi raisiga suiqasd qilingach, bir kundan keyin fond yana ishga tushdi. Hukumat hujum aybdorlarini qo'lga olishdi. Hacker Z hibsga olingan. U 1.5 mingta firibgarlik ishlari va aksiyalarni soxtalashtirish, soliq to'lamaslik hamda terrorizmda ayblanmoqda. Shuningdek, hukumat Z ning sherigini ham aniqladi. Bu Kira Uitl. U boshidanoq Z bilan birga ishlagan. U qochayotgan payt otib o'ldirildi. Politsiya otishga majbur bo'ldi. Bu qanday yuz berdi? Shunday qilib, nihoyat bugun tongda 3-chi ishtirokchi ham qo'lga olindi. Kolumbiyalik ishbilarmon Alfonso Regalo moliya bilan ta'minlangani oshkor bo'lgach, u o'lishi mumkin emas. U mobilda ishora qoldirgan bo'lish kerak. Aytingchi, aloqam uzilib qoldi. Aloqam uzilib qoldi. Qarang. Hoy sen, pasporting qani? Hoy. Ha ha. 5 daqiqa. 5 daqiqa yoqib turing iltimos. 5 daqiqa, atigi 5 daqiqa. Gaplashib olishim kerak, 5 daqiqa. Birgina narsani so'rab olishim zarur. Biz bilan yuring. Yo'q, biz bilan yuring. Iltimos, yo'q. Qo'lga oling uni. Shunmayapsiz, 5 daqiqa bering, gaplashib olishim kerak, 5 daqiqa. Yo'q. Meni eshiting, quloq soling menga. Iltimos. Meni tushunyapsizmi? Bir soniya to'xtab turing. To'xtay olasizmi? Iltimos, yo'q, yo'q. To'xtab turing, to'xtab turing. Menga imkoniyat bering. Gaplashib olishim kerak. Shoshmang, shoshmang. Iltimos. Meni qo'yib yuboring. Ich-ichimdan Kira tirikligiga va meni albatta topishga umid qilardim. Kun o'tgani sari umidim so'nib borardi. Men anchadan beri iltimos qilyapman. Meni eshiting, iltimos, juda ham charchadim. Agar shu 5 daqiqani berishgani hech narsa bo'lmasdi. 5 daqiqa juda ko'pmi? Internetda 5 daqiqa, nahotki shunchalik ko'p bo'lsa, yana qancha so'rashim kerak? Men ular qanday yurganini eshityapman. Kech bo'lmasa javob bera olasizmi? Yo'q deng. Kech bo'lmasa yo'q deng. Faqat jim turmang, iltimos. Hey! Then taqdirga tan berdim. Yolg'izligimga ko'nikdim. Ota-onam, Sai, Dark Web, Kira, Z. Ular uzoq o'tmishda bo'lishgandek tuyulardi. O'sha paytlarda men dunyoni yaxshi tomonga o'zgartirmoqchi edim. Endi esa dunyoyim barbod bo'lgandi. Shuning uchun hayotimga yakun yasamoqchi bo'ldim. Ammo hayotning rejasi boshqacha edi. Men o'tmishni unutib, hozirgi kun bilan yashay boshladim. Hatto yovvoyi hayvondek qafasga qamalgan bo'lsam-da, tirikman-ku. 21 yosh bo'lganimda yaqinlarim qayg'usiga sabab deb bilgan odamlarga ko'p azob berganimni tushunib yetdim. Hammasi o'zgardi. Ishonchim, prinsiplarim, e'tiqodim hammasi butkul boshqacha edi. Ammo bir narsa o'zgarmadi. U meni qayerdadir kutayotgani haqidagi o'ylar qiynab kelardi.
Men esa bormadim. Ota-onamni sog'inardim. Ularni yana ko'rgim kelardi. Ularni har qachongidan qattiqroq quchoqlagim kelardi. Shunchaki ularning yonlarida bo'lib suhbatlashishni istardim. Ularga yaqinroq bo'lgim kelardi. Axir kim ekanimni ulargina yaxshi bilishadi. Boshqa odam bo'lib ko'rinishdan charchadim. Yana aslimga qaytgim keldi. İki yıl o'tgach meni qo'yib yuborishdi. Bunga ishonish qiyin edi. Axir meni soxta ism bilan qo'yib yuborishgandi. Ammo asosiysi ozod edim. Uyga ketishim mumkin edi. Salom. Salom. Qayerdan kelib qolding? Amaki. Sen shin ustasan. Agar bu yerdan nomingni oqlab chiqishni istasang, bizga ishlashinga to'g'ri keladi. Meni tushungandirsan. Nima bo'ldi? Nega qo'yib yuborishdi? Ularga nima deding? Boshqa qilmayman dedim, qo'yib yuborishdi. Bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Bir yigit bor. Ma'lumotlarimizga ko'ra, unga yaqin. Yosh ekan. U senga qiziqib qolish kerak. Meni tushungandirsan. New York birjasi haqida nimalarni bilasan? Yaxshi pul topasan, buni uyushtirib beramiz. Biroq qiziqib qolsa meni amakim deysan. Tushunarlimi? Bu yigitlarni qayerdan topding? Amakim yordam berdi. Keyin ularni Gonkongga olib borasan. Gonkong biz uchun jannat. Ko'nmasa-chi? Uni cho'chitib qo'yamiz. Xo'p, nima bo'lganini o'ylab ko'rdim. Menimcha oldinga yurishimiz kerak. Shu yerdaligingda bankomatga borib, hisoblarga ruxsat olish kerak bo'ladi. Yo'q, Aleks, bankomatlar haqida gapiryapman. Ungacha biz yangi rejalar tuzib qo'yamiz. Nima bu? Nima bo'ldi? Ama kim? Nega uning qo'lidan kelmaydi deb o'ylaysan? Uni yoqtirib qoldingmi? Endi men rejalarim boshqacha. Boshqacha. Ey Xudoyim. Bu zet. Endi senga bu pullar seniki ekani va u bozor barbod bo'lishini bilgani haqida yozma isbot kerak. Biz seni firibgarlikda qo'lga olamiz. Biz Aleks bilan ketishimiz kerak. Men buni yangi jazo uchun qilayotganim yo'q, tushunyapsanmi? Albatta, ammo sen uni boshqa ko'rmaysan. Yaxshi. Qayerda eding? Qo'ng'iroqqa javob berdim. Imkon qadar uzoqroqqa ketishim kerak deganimda aldamagandim. Uchrashsak hammasini tushuntirib beraman deb o'yladim, ammo ularning rejasi boshqacha ekan. Zedning sheriga Kira Uytul qochish paytida otib o'ldirildi. Aleks, yo'q! Ablahlar! Seni topishga harakat qildim. Qanday pasportdaligingni bilardim, shuning uchun bu qiyin bo'lmadi. Senga yetib borish qiyinroq edi. Qani endi senga yozolganimda. Yaqin kunlarda borishimni aytgan bo'lardim. Ammo ketimdan kuzatishyapti degan xavotirda edim. Tavakkal qilolmadim. Nega menga ayta qolmading? Harakat qildim. Yo'q, meni aldading. Bilasanmi, senga hech qachon yolg'on gapirmaganman. Shunchaki bor haqiqatni aytmadim, xolos.
Xo'sh, nega kelding? Uyinga borib qo'ymoqchiman. Chegaradan o'tishga qiynalsam kerak. Bu pasport bilan emas. O'zing boshqarasanmi? Natijada hammasini boshdan boshlashga imkon tug'ildi. Hayotimni halol inson sifatida davom ettirishim mumkin. Kira esa u tirikligidan xursand edim. Hacker